Salom do'stlar, siz DAXSHATMMA kanalidasiz. Konor Makgregor Pariye 3 press konferensiyasi bo'lib o'tdi. Bu videoda juda hamzor face-off, ya'ni Nigohlar Jangi va Konor Makgregor Dastinni firmini souslarini otayotganini ko'rishingiz mumkin. Press konferensiyani to'liq o'zbekchaga tarjima qilmoqdaman. Do'stlar, albatta hozir o'zda bitta dahshat like bosinglar va bu videoni oxirigacha ko'ringlar. Bundan tashqari kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'linglar. Va'da beraman, DAXSHATMMA kanalida siz zerikmaysiz. Maqsadimiz 300 ming ta obunachi va har biringiz bunga yordam bera olasiz. Video Xbet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuviy janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga DAXSHATMMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1 million 300 ming so'm beriladi. The pride of Lafayette and winner of 6 of his last 7 fights, including a January knockout win over McGregor, which evened the score at 1 apiece. Please welcome Dustin the Diamond Poirier.